Ассаламу алейкум, урматтуу Тез Кеч каналынын көрүүчүлөрү, кутмандуу күнүңүздөр менен. Бүгүн 2021-жыл, туугандар, үчүнчү күн болуп калды, апта күнгө. Биз Баткен шаарына караштуу Торговый айылындагы тоок базар, мал базарга келип, туугандар. Азыр сиздерге тооктун бааларын кененирээк маалымат алып беребиз. Ушул эки короздан баштай берейик. Канчадан болуп атат, үкө, короздар? 800дөн, а, үкө? Жакшы экен. Мынакей, чоң короздар экен, союшка жарайт. Кимден экен булар, а? 600 сомдон окшойт. Сиздердин тооктор? Жок. Жакшы, ден соолуктарыңыз тынчпы? Кырктасың ба? Ютубка реклама. Коёндорду көрөйүк. Коён сиздерби, ака? Пулу канчадан болуп атат? 550ден. 550дөн, а? Эркек ыргачы аралаш да мынча да? Битте манасы эркек, наркы үчөө ургач. Бул үчөө ургач экен, э? Мына корозорчу, мына короз, тоок. О, сакалчан, жакшы. Булар адамдан качпайт экен, ага. Карабай койсоң даярдап. Ээлери жанында эмес экен булардын. Сизге карабай эже тооктор? Канчадан экен, пулун билбедиңизби? 450дөн экен. Бул тооктор породный экен, 450 сомдон. Чоң коёндор бар экен бул жерде. Коёндор сенин эмеспи? Канчадан, пулун билбедиңби? Тоокчу, мына тоок сененби? 400 сомбу? 400 сом экен. 400 сом. Ушуну көрөйүк. Пулу канча экен бул короздун? Пулу канча? 1,5 деп турам, түшүп берем. Түшүп бересиз, а? 1,5 миңден түшүп бересиз. Бул породный экен да, бул чоң, Брама. Брама тооктон экен, а? Мына караңыздар, чоң экен. Семиз аз, союшка эми жарайт. Союшка жарайт экен, а? Бул тәкән короз канча? Тәкән короз канча болот? 1000 сом. Жакшы экен. Каяктан алып келдиң? Кеткенден. Мыналар кайсы? Булар ам сеникиби? Жок, меники эмес. Сеникиби булар? Коробканын ичиндегилер меники. Канчадан болот ошо? 300дөн. 300 сомдон. Тоок булар? Булар короз эм бар. Короз да бар экен, а? Тооктор экен. Тооктор аз эле чыгыптыр.